Yo'q, akalar adashmanglar. Bu uyimizda novostroyka emas. Bu uyimizda vtorichka uy, mana shunaqa mehr bilan remont qilingan. Lokatsiyasi undan ham zo'r. Mirzo Ulug'bek tumani Hamid Olimjonga kelganmiz. Darxon ham deyshadi bu joylarni. Pushkinskiy metro bilan Hamid Olimjon metrosi o'rtasida joylashgan mana shu lokatsiyamizni 9 etajli domi 4-etajidan kadastr bo'yicha 82, lekin o'zi 87 kvadratli 4 xonali kvartirani ko'rsatib beraman. Ichkari tarafdan ko'rasizlar, novostroykadan umuman kam joyi yo'q. Pod'ezd eshigimiz kirishimiz bilan chap qo'lda umumiy sanuzilni ko'rishimiz ham mumkin. Hamma narsaga did bilan remont qilingan bo'ladi. Bu tarafda holni ko'radigan bo'lsak, xonalar ketma-ket joylashgan, chiroyli mebellar qilib qo'yilgan. Chap qo'lda birinchi xonamiz, bolalar yotoqxonasi. Har bitta xonada televizor, konditsioner bor. Hammasini tashlab ketamiz deyapti. Bu yerda bo'lsa, hozirgi zal mehmonxona, uni o'zidan panorama oyna eshik orqali kuxnaga o'tadigan bo'lsa, kuxnamiz ham kattagina razmerda bo'ladi. Xullas, remontlarni ko'rasizlar, bitta kiyim olib kelib yashab bersanglar bo'ldi. Va bu tarafda yana bitta bolalar yotoqxonasini ko'rishimiz ham mumkin. Ranglari juda ham uyg'unlikda foydalanilgan va bu tarafda kattalar yotoqxonasi joylashgan bo'ladi. Alohida o'zini sanuzli ham bor. Men to'g'risi bunaqangi vtorichka uyni birinchi marta ko'rishim. Narxini 136 ming dollar deyapti. Hali kelishiladigan joyi bor, lekin bu lokatsiyada bunaqa remont uchun juda ham zo'r narx hisoblanadi. Pastdagilar nomerini qoldiramiz.